Pasport. Mana. Rahmat. Nevropatolog ko'rigidan albatta o'tkazilish shart. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Hujjatlar tayyor bo'ldimi? Xuddi shunday o'rtoq podpolkovnik. Hammasi tayyor. Menga tibbiy ko'rikdan o'tolmagan askarlarning ro'yxati kerak. Hammasi o'tdi. Hamshira, ana u birinchi kuni qon bosimi ko'tarilgan yigitni ismi Sharifi nima edi? Zoir Ismatov shekilli. Ha, birinchi kuni o'sha yigitning qon bosimi baland edi. Ertasiga o'lchab ko'rsak, me'yorga tushib qopti. Yana bitta Vaqqosov degan yigitni vazni oshiqroq ekan. Ozaman deb va'da berdi. Mandat komissiyasidan oldin har ikkala askarni yana bir marta tibbiy ko'rikdan o'tkazamiz. Yaxshi. Shular haqida menga ma'lumotnoma bering. Xo'p bo'ladi. Umuman olganda askarlarimizning salomatligi qanaqa? Bu yilgilar ancha yaxshi. Yigitlar dadil. O'tgan yilgi e'tirozlarimizdan keyin harbiy bo'linmalardan yaxshilab saralashayotganga o'xshaydi. Tushunarli. Ma'lumotnomani tezlashtirib bering, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Bo'pti. Voy, bo'lmasam. Uzr. Yana hujjatlar bormi? Hozir bir daqiqa. Mana. Turilsin. Rostlan. O'rtoq kapitan, o'qishga kiruvchilar konsultatsiyaga yig'ildi. Guruh komandiri serjant Naimov. Erkin. Erkin, o'tirilsin. Test imtihonlari nima ekanligini hamma biladimi? Xuddi shunday. Juda ham yaxshi. Lekin shunday bo'lsa ham, sizlarga yana bir bor eslatib o'tmoqchiman. Oralaringizda ertaga test varaqalarini noto'g'ri to'ldirib qo'yib, pushaymon qilib o'tiradiganlar bo'lmasligi uchun maktabimizda test mashg'ulotlari o'tkaziladi. Imtihonlarni topshirib bo'lganingizdan keyin mandat komissiyasi eng katta ball yiqqanlarni maktabga qabul qiladi. O'rtoq kapitan, savol berishga ruxsat eting. Marhamat. Oddiy askar Zokidov. Agar sir bo'lmasa aytsangiz, o'tgan yilgi o'tish balli necha edi-yu, bu yilgisi qanday bo'ladi? O'tiring. Buni sirli joyi yo'q. O'tgan yili 72 ball bo'lgan edi. Lekin yildan yilga o'zgarib boryapti. Masalan, bu yil hujjat topshirganlar soni 800 dan oshiq. Tabiiyki, kirish ballari ham yuqori bo'ladi. Tushunarlimi? Xuddi shunday. Yana bir narsani yaxshilab tushunib olinglar. Test imtihonlari aravani quruq olib qochadigan joy emas. Har bir savolga javob aniq bo'lishi shart. Bu talab qilinadi. Masalan, aytaylik, oralaringizda artilleriyachilar o'tiribdi. Agar artilleriyachi fizika, matematika, geometriya fanini bilmasa, qanday qilib dushman obyektini nishonga olishi mumkin? Shuning uchun tangens, kotangens, sinus, kosinus, Newton qonunlarini bilmaganlar bu yerga adashib kelib qolgan hisoblanadi. Ezot, sinus, kosinus, tangens. O'zi shulardan qochib serjantlar maktabiga keluvdim-ku. Sekinroq gapir, kapitan eshitib qoladi. Agar kimda kim eshitishni xohlamasa, bu yerdan chiqib ketishi mumkin. Bu gaplarni menga keragi yo'q. Bu gaplarni sizlarni o'ylab, sizlarga foyda beradi deb kuyib pishib gapiryapman. Chunki o'z tajribamdan kelib chiqqan holda shuni aytishim mumkinki, o'zing ayt, oshpazga Newton qonunlari nimaga kerak? Sekinroq, shukur, kapitan qarayapti. Voy askar. Menmi? Ha, siz o'rningizdan turing. Familiyangiz? Oddiy askar Vaqqosov. Bir nima demoqchisiz shekilli? Murojaat etishga ruxsat eting, o'rtoq kapitan. Marhamat. Vaqqosov oshpazga fizikani nima keragi bor deyapti. To'g'rimi? Men unga tushuntiryapman. Agar oshpaz
suv necha gradusda qaynashini bilmasa, hammani ich buruq qilib o'ldirishi mumkin-ku. Shundaymi, o'rtoq kapitan? To'g'ri-da. O'ldiraman. O'tiringlar. Niyat qilib kelgan ekansizlar, sharmanda imtihonlarga qilding. mas'uliyat bilan qarashingizni so'rayman. Kim sendan so'rovdi? Shuning bilan bugungi konsultatsiyamiz tugadi. Savollar bormi? Aslo yo'q. Juda yaxshi. Agar birorta bir savol tug'ilsa, tortinmasdan bemalol so'rashinglar mumkin. Meni sizlarga serjantlar top beradi. Batalyon bo'yicha navbatchi serjantlar orasidan tayinlanadi. Brigada bo'yicha navbatchining o'rinbosariga u bo'ysunadi. Batalyon bo'yicha keyin nima deding? Yana qaytaraman. Batalyon bo'yicha navbatchi serjantlar orasidan tayinlanadi. Brigada bo'yicha navbatchining o'rinbosariga u bo'ysunadi. Tushundingmi? Menga kerakmi shu? Oshpazga qanaqa aloqasi bor? Boyadan beri qulog'ingga tambur chertdimmi? Aytdim-ku, gap ta'minot bo'limlari bo'yicha uni navbatchisi haqida ketyapti, ya'ni seni haqingda. Senga kerak bu. Agar birorta bir tansiq taomni tayyorlab ber deb so'raganingda-chi? Jonim bilan pishirib bergan bo'lardim, do'stim. Oldin ana u va'da berilgan oshni yesak yaxshi bo'lardi. Nima dedi-ya, Mahmud? Qani edi? Shoshma, o'qishga kirib olaylik. Hammasini yeymiz. Osh, somsa, nima desang pishirib beraman. Mayli, chalg'imaylik, bo'ldi. Yozdik. 8-bob. Harbiy xizmatchilar sog'lig'ini saqlash va mustahkamlash. Hozir BMP va BTRni jangovar holatga keltirish bo'yicha nazorat o'quv mashg'ulotlari o'tkaziladi. Akkumulyatorni yechish. Natija 1 daqiqa 45 soniyadan oshmasligi kerak. 1 daqiqa 30 soniya uchun a'lo, 1 daqiqa 40 soniya uchun yaxshi, 1 daqiqa Kirishilsin. 5 soniya uchun qoniqarli. Vazifani bajarishga kirishing. Mashinalarning yukdagi ko'rish moslamalari hamda moy miqdori tekshirilsin. Xavfsizlik qoidalariga rioya qilishni ham unutmanglar. Moy miqdori me'yorda. Yaxshi. Tungi ko'rish moslamasi sozlangan. Ismatov, umillamasdan. Texnik sozligi tekshirib chiqildi. Mashina jangovar holatga tayyor. Juda yaxshi, barakalla. Askar Ismatov, siz topshirilgan vazifani juda tez va aniq bajardingiz. Bahoyingiz a'lo. Askar Eshmatov, siz ozgina vaqtni boy berdingiz. Askar Zohidov, 1 daqiqa 17 soniya. Askar Temirov, 1 daqiqa 18 soniya. Askar G'iyosov, 1 daqiqa 20 soniya. Ko'rsatgan natijalaringiz a'lo. Safga turinglar.
Umuman olganda, shovvozlar, natijalar yomon emas. Oralaringda sportchi yigitlar ham borga o'xshaydi. Masalan, Zoir Ismatov. Qani? Men Yaxshi natija ko'rsatdingiz. Barakalla Ismatov. rahmat. Murojaat qilishga ruxsat eting, o'rtoq serjant. Ruxsat. Bu bilan Zoir Ismatov imtihonlarini topshirmasdan ham o'qishga kirsa bo'ladi demoqchimisiz? Aliyev, Men agar yana shunaqa gap qo'shadigan bo'lsangiz, imtihonga u emas, siz kirmaysiz. Tushunarlimi? xuddi shunday, o'rtoq serjant. Aliyev juda ham mahmadona yigit ekansiz. Nima, bu bilan hamma narsani bilaman demoqchimisiz? Aslo yo'q, o'rtoq serjant. Yana gap qaytaradi-ya bu. O'rtoq serjant, men nizom bo'yicha javob beryapman. Nizom bo'yicha? Yaxshi. Unda sizga nizomdan bitta savol beraman. Shaxsiy tarkibga qo'qqisdan hujum qilingan paytda qanday harakat qilish kerak? Ha? Tamom. Oldindan hujum uyushtirilgandami yo orqadan hujum uyushtirilgandami? Havodan hujum qilingan paytda. Voy. Zvodga havodan hujum uyushtirilgan paytda zvodga havo hujumidan saqlan buyrug'i beriladi. Zvod harakatdan to'xtaydi yoki harakatini tezlashtiradi. Mashinalar kolonnasi ham harakatni to'xtatadi yoki harakatni tezlashtiradi. Ular orasidagi masofa uzoqlashadi. Mashinalar to'xtagandan so'ng shaxsiy tarkib mashinalardan nizom tushadi. yodlashdan boshqa ishi Mana yo'q, joylarni deymi? egallab, O'rgan oshpaz, dunyoda cho'mich ko'tarishdan boshqa narsalar ham bor. Qurolni ishlatgan paytda radiatsiya xavfidan yoki kimyoviy hujumdan saqlan buyrug'i beriladi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarining saf nizomi 89-bet, 177-band. Qoyilman Aliyev. Barakalla. Saf nizomini butunlay yodlab chiqibsizmi deyman? Xuddi shunday, o'rtoq serjant. Lekin buni tarixi uzun. Barakalla Aliyev. Bu nizomni faqat Alif emas, hamma yodlash kerak. Tushunarlimi? Xuddi shunday. Vaqqosov, Men siz ham nizomni o'qiganmisiz? albatta o'qiganman, o'rtoq serjant. Ammo esimda qolmagan. Murojaat etishga ruxsat eting, Ruxsat, o'rtoq ruxsat. serjant. Bundan faqat dimlama tayyorlashni so'rash kerak. Bo'pti Vaqqosov, joyingizga turing. Aqllisan-da. Sizning familiyangiz nima? G'iyosov, o'rtoq serjant. G'iyosov, siz ham qolganlar ham eshitib olsin. Ertaga saf nizomini hammadan bitta-bitta so'rayman. Tushunarlimi? Xuddi shunday. Ogohlantirib qo'yay. Testda saf nizomidan savollar bor. Sizlarni o'qitgunimcha sochim oqarib ketadi shekilli. Endi kechki ovqatgacha hammangiz bo'shsizlar. Tarqalinglar. Ketdik, Zoir. Qoyil. Saf nizomini hammasini yodlaganmisan. Ha, hammasini. Boshqa qiladigan ishing yo'q ekan-da seni o'rtoq. Menga o'xshab ko'p vaqtida o'tirsang, sen ham tezda yodlab olasan. Butun kitobni yodlaganingga qaraganda, sen bola g'o'p vaqtiga bir marta tushmagansan. Bo'pti bolalar, men ketdim. Qayerga? Bo'sh vaqt tugaguncha kelaman. Nima gap, tinchlikmi? Boya hamshira qiz birov kelib keting deb aytuvdi. Nega chaqirgan ekan? Borib kelaychi. Bo'pti. Jo, qolib ketmagin tag'in. Xo'p. Ha? Ketdik, qolgandan ham o'tib qo'ya qolamiz bo'lmasa. Ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima kitob kerak edi? Harbiy nizom. Xo'p, bo'ladi. Mana harbiy nizom. Ismi Sharifing? Komilov. Xo'sh, bir daqiqa daftarimga yozib oling. Imzo chek. Xo'p, bo'ladi. Rahmat. Arzimaydi bolam. Xo'p, Kep, xayr. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizimsiz? Ke o'g'lim? Yaxshi yuribsizmi? Yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Rahmat. O'quvchi ma'lumotnomasini bering. Xo'p, bo'ladi. Mana bolam. Assalomu alaykum. Assalomu Va alaykum. alaykum assalom. Kelinglar Salomlar. qizlarjon. Qalaysizlar? Yaxshi, rahmat. Mana imzo chek. Xo'p, bo'ladi. Ana bo'ldi. Kep tur. Mayli. Rahmat. Xo'p. Sog' bo'ling. Xo'sh qizlar, sizlarga qanaqa kitob ikkita bering? nizom bering, iltimos. Ikkita nizommi? Mana bittanglarga
Mana ikkinchilarga. Xo'sh, hozir yozib oling. Yaxshi. Endi imzo Xo'p, chekinglar. bo'ladi. O'rtoq kapitan, 1 daqiqaga chiqsam maylimi? Mayli, ruxsat. Xo'p. Faqat xayollamang. Tinchlikmi? Biror gap bo'ldimi? Rasvo bo'ldi. O'zim ham nega shunga rozi bo'ldim deb yurgandimi? Ko'nglim sezgan ekanda. Nimani sezadi? Bundoq tushuntiribroq gapiring. Xullas gap bunday. Mandat komissiyasidan oldin Ismatov bilan Vaqqosov, bilasizmi, qayta tibbiy ko'rikdan o'tkazilishi kerakmish. Yo'q, yana-ya? Yo'q. Bir marta kirib, bo'larim bo'ldi. Endi Zoirni o'zi kirsin. Nima? Zoirni o'zi kiradi? Keyin uni o'rniga siz kirasiz. Yaxshiyamki o'sha paytda boshliq chaqirib, tibbiy daftardagi suratga ko'zi tushgani yo'q. Yo'ldosh va sizni eslab qoldi-ku. Agar Ismatovni o'zi kiradigan bo'lsa, sirimiz fosh bo'lishi aniq Behzod. Meni ham tushuning. Albatta. Lekin o'ylab ish qilaylik. Bekordan bekorga bo'ynimizni sirtmoqqa berib qo'ymaylik deyman-da. Yo'q. Siz faqat o'zingizni, ham qishloqlaringizni o'ylayapsiz. Meni-chi? Nodiraxon. Meni kim o'ylaydi? Axir men ham bu yerda ishlashimdan maqsad serjantlar maktabiga o'qishga kirish-ku. Ertangi kunimni bugun o'ylamasam, ko'chada qolishim tayin. Nodiraxon, yuring bo'lmasam yigitlar bilan maslahatlashib ko'raylik. Qo'ying o'sha yigitlaringizni. Yana bir baloni boshlashadi ularingiz. Nodiraxon. Qoyil, Alisher Nizomni yoddan bilar ekan. Qanday yod olgan ekan? Nimasi qiyin? Buni har qanday odam yodlashi mumkin, do'stim. Aql to'rva. Bu senga u unaqa, bu bunaqa deb to'tiga o'xshab sayrash emas. U O'tiraylik. o'z oti bilan Nizom. Qaraya boshidan oxirigacha yodlabdi. Yigitlar, biz ham yodlashimiz kerak. Yo'qsa imtihonlarda aniq yiqilamiz. Menga qara, Vali. Ha? Surishtirib ko'rsakmikin, a? Bitta yarimta sheriklarimizdan topilib qolar. Senga nima bu? O'yinchoqmi? Bu armiya, tushundingmi? Nima deyotganingni bilyapsanmi? Birov agar ko'chirayotganingni ko'rib qolsa nima bo'ladi? Yaxshisi ko'p gapirmasdan Nizomni o'qiylik. Foydasi tegadi. Mahmud, ichingda o'qiyvermasdan ovozingni chiqarib o'qi, biz ham eshitaylik. Xo'p, bo'lmasa eshit. Komandir va harbiy xizmatchilarning safga turish oldidagi va safdagi majburiyatlari. Komandir va harbiy xizmatchilarning safga turish va safdagi haligi ana o'shanaqa. To'g'ri. Chalg'itma, keyingisi. Safda turish. Voy, yopilib ketdi. Hozir. Mana va yurish usullari hamda qurolsiz harakat qilish. Safga turish, safda yurish usullari hamda qurolsiz harakat qilish. To'g'ri. O'qiveraymi? Yo'q, yetadi. To'g'risi boshim og'rib ketdi. Miyamga hech narsa kirmayapti, Mahmud. Bir latifa aytib beraymi? Ha? Bor ekansan-ku. Qani. Sho'ro davrida qurilish batalyoniga tushgan bir askar ishlab yurganida sigaret chekisi kelib qopti. Darrov cho'ntagidagi haligi belamorni olib shunday chekib turib qutiga yozib qo'yilganini o'qiyotganmish. Sog'liqni saqlash vazirligi ogohlantiradi. Qilib yana ichiga tortibdi. Bunday qilibdi-da, ichida so'kinib qo'yib, shu gapni shu belkurakka yozib qo'ysa o'larmidi, a? degan ekan.
Tushunmading a? Tushundim. Ha. Lekin qayerda kulaylik? Zirhli. Oldin R, keyin X. Demak, oldin R, Ha, ha? X. Rahmat. Oldin R, keyin X. Zirhli. Ha, Bekzod, oramizda savodlirog'i sensan. Zirhlida yumshoq Xmi yoki qattiqmi? Bore, berayotgan savolini-chi. O'zi ishimizda rasos chiqib yotibdi-ku. Ha, namuncha? Nima bo'ldi, Bekzod? Oyog'i kuygan tovuqdek u yoqdan bu yoqqa yugurib yuribsan. Tinchlikmi o'zi? Ha? Birov o'laman desa, sen kulaman deysan-a, o'rta? Nima gap? Nima gap bo'lardi? Sirimiz fosh bo'ldi. Odamga o'xshab gapirsang-chi, qaysi sirimiz? Muzqaymoq operatsiyasi. Hamshira qiz aytdi. Mandat komissiyasidan oldin Zoir yana bir marta tibbiy ko'rikdan o'tish kerak ekan. Ana shunaqa. Voy. Hech narsa qilmaydi. O'rniga yana kirib chiqasan. Shunga shunchami? Nima ekan debman? U yerda serjantlar ham bor. Ofitserlar ham o'tiradi. Bilib qolishsa nima bo'ladi? Buni ustiga tibbiy ko'rik bo'lsa. Mana bugun ko'rdik. Zoir soppa-sog'. Qolaversa serjant ham uni rosa maqtadi. Hech qisi yo'q. O'zi kiraveradi. Nima? Kapitan Yo'ldosheva, meni eslab qolmagan deysanmi? Yo, Zoir ikkalamiz Hasan Husanga o'xshaymizmi? Yo'q, shu o'tirishlaringda Tohir va Zuhraga o'xshaysanlar. Bekzod. Bo'pti o'rtoq, men o'zim ariza yozaman. Meni deb o'sha qiz jabr ko'rmasin. Bore. Voy, namuncha podadan oldin chay chiqarasanlar? Sal bunda arqonni uzra tashlashga o'rganlaring. Kaltadir, uzundir, baribir bir kun arqonni oxiri chiqadimi? Bekzod, namuncha qo'rqasan? Oldin imtihonlar o'tsin. Mandat chiqsin. Keyin bir gap bo'ladi. Menga qara, o'rtoq. Meni deb asabiyni buzmagin. Biror gap chiqadigan bo'lsa, hammasini o'zim bo'ynimga olaman. bergan non tuzing uchun shukr aytib baxtga to'laman. Xizmatingga yaraydi bir kun men albatta serjant bo'laman. Vatan bergan non tuzing uchun shukr aytib baxtga to'laman. Xizmatingga yaraydi bir kun men albatta serjant bo'laman. Xizmatingga yaraydi bir kun men albatta serjant bo'laman. O'zim senga bo'layim posbon kerak bo'lsa fido bo'lsin jon bo'lsam sira qilmasman armon men albatta serjant bo'laman. O'zim senga bo'layim posbon kerak bo'lsa fido bo'lsin jon bo'lsam sira qilmasman armon men albatta serjant bo'laman. Yotog'ingga ko'z tegmasin deb, chorbog'ingga ko'z tegmasin deb,
tuprog'ingga ko'z tegmasin deb men albatta serjant bo'laman. Yo'rtog'ingga ko'z tegmasin deb, chorbog'ingga ko'z tegmasin deb, tuprog'ingga ko'z tegmasin deb men albatta serjant bo'laman. Xizmatingga yaraydi bir kun men albatta serjant bo'laman. O'zim senga bo'layim posbon, kerak bo'lsa fido bo'lsin jon, bo'lsam sira qilmasman armon, men albatta serjant bo'laman. O'zim senga bo'layim posbon, kerak bo'lsa fido bo'lsin jon, bo'lsam sira qilmasman armon, men albatta serjant bo'laman. O'zim senga bo'layim posbon, kerak bo'lsa fido bo'lsin jon, o'lsam sira qilmasman armon, men albatta serjant bo'laman. O'zim senga bo'layim posbon, kerak bo'lsa fido bo'lsin